Assalomu alaykum. Soat qiziquvchilarimizga yangi soatlar keldi. Mana trenddagi soatlar juda ham arzon narxda. Juftli soatlarimiz keldi. Mana 110 ming so'mdan atigi. Juftli soatlarda hammasidan bor. Mana bu yoqda soatlarimiz keldi. Bularimiz 35 ming so'mdan. 35 ming so'mdan hammasi, mana 35 ming. Mana yangilar keldi hammasi. Заказ qilganlarga hamma soatlarni olib kelib beramiz оптом narxda. Mana qizlarimizga trenddagi soatlar 35 ming so'm bu ham. Bularimiz ham, mana trenddagi soatlarimiz keldi. Bularni ham hammasini narxi 35 ming so'm. Kelaverasizlar, mana hammasidan bor. Manzilimiz, yana bir marta qaytarib o'taman. Ixlos magazin. Bu yoqda svetofordan kelaverish, Chimyon choyxonasidan. O'sha yerga kelaverasizlar. Kutib qolamiz.